Aziz kitobxonlar, bugun sizlarga Xitoy yozuvchisi Yuy Xuaning Yashamoq nomli asari haqida so'zlab bermoqchiman. Bu kitob inson hayotining murakkab va og'riqli tomonlarini chuqur yoritib, kishini o'ylashga majbur qiladigan asarlardan biridir. Hozirgi kunda mashhurlikka ega bo'lgan Yashamoq kitobi nima haqida? Bu asarda bosh qahramon o'z hayoti qiyinchiliklari va shaxsiy qayg'ulari orqali butun jamiyatni tasvirlab beradi. Biz bu kitobni o'qib, o'z hayotimizdagi qiyinchiliklarga, sinovlarga qanday bardosh berish kerakligini bilib olishimiz mumkin. Yashamoq bu nafaqat qahramonning shaxsiy hayoti, balki Xitoy jamiyatining murakkab tarixiy davrlarini aks ettiruvchi kuchli asardir. Unda inson irodasi, umid va hayotga bo'lgan ishonchning nechog'lik muhimligi yaqqol ko'rsatilgan. Kitobda asosiy qahramon Fugui bo'lib, uning hayot yo'li juda zo'r tarzda yozilgan. Kitob nomi nima uchun yashamoq deganda, men tushundimki, har bir inson bir hayot yo'lini yashab o'tadi. Hayoti davomida insonlar sinov va qiyinchiliklarga ham uchrashi aniq. Kitob qahramoni Fugui ham hayoti mobaynida eng og'ir sinovlarni boshidan o'tkazdi. Lekin men yashashim kerak degan fikr bilan hammasiga bardosh berdi. Fugui boy oilada tug'ilib, qiyinchilik nimaligini bilmasdan hayot kechirdi. Hayotda hamma narsa abadiy qoladi deb o'yladi, lekin hayot charxpalagi aylanib, u bir kunda hamma narsasidan ayrildi. Ana endi men hammasini tushundim deb afsuslandi, ammo kech bo'lgandi. Shu tariqa u oddiy hayot kechirishni boshladi. Hayoti mobaynida ota-onasidan, o'g'lidan, qizidan, ayolidan va hatto yolg'iz nabirasidan ham ayrildi. Kitob mening qalbimdan joy oldi desam ham bo'ladi. Bu asar hayotiy qiyinchiliklarga duch kelgan va undan chiqish yo'llarini izlayotgan barcha o'quvchilarga tavsiya etiladi.